Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 9-may kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Shoshmang. Siz yangi Samsung Galaxy yutib olishingiz mumkin. Ha, aynan siz. Buning uchun bilet sotib olish yoki pul tikishni keragi yo'q. Anjirpay ilovasi orqali Rossiyada O'zbekistonga atigi 5000 rubl yuborishingizni o'zi kifoya. Pulni Uzcard, Humo, Visa kartalariga yoki naqd ko'rinishida yuborishingiz mumkin. O'zingizga ma'qul ko'rinishda pul yuborib, Samsung Galaxy egasiga aylaning. Anjirpayni hoziroq istalgan platformadan yuklab oling. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Aksiya muddati cheklangan. So'mga ko'ra dollarning rasmiy kursi 26 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12 141 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 214 194 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 29 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 14 289 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 428 985 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,56 so'mga ko'tarilib, 1 Rossiya rubli 162 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 162 ming so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro va rubl kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.